qanchalik egilganini sizlar ko'rsatib o'tib ketmoqchiman. Mana gipsokarton qoqilgan, hali shpaklovka tortilmagan prinsiy. Mana endi bu tarafdan tortilib kelyapti. Mana tekis shpaklovka ko'rib turganinglardek. Eslab qolasizlar, mana bunaqa teshikka shaxtaning yonida. Qo'yib ko'rgin. Qo'ying o'sha yerda. Mana. Bu 8 mmlik gipsokarton. Mana bu yerda ko'ryapsizlar, даже mana ulovga yopishtirilgan hisobiga даже sal sheli ham bor. Ertaga shu jo'mani mana shu yerdan shu joyini ham bitta ko'rsatib yuboramiz, xudo xolisa. Qurigandan keyin qanchalik osilganini sizlar ko'rsatib qo'yamiz. Shpaklovkasi tortilgan, endi o'sha qanchalik egilganini sizlar ko'rsatib o'tib ketmoqchiman. Xuddi o'sha teshik joyi mana, faqat biz buni shaxtdan yopganmiz, potom shunday tag o'tib ketish uchun bunisini sal tushirganmiz. Bu yerda ham xuddi shunaqa mana. Esinglarda bo'lsa mana shu joyi shpaklovka tortilmagan joyi. Hozir tortilgan qanchalik egilgan. Buni bekorga ko'p bloger akulalarimiz olib chiqmayapti. Mana shu holat bo'lganligi uchun, boshida o'tkazganligi uchun olib chiqyapti.